Mana Baxmaldaman. Esingizda bo'lsa, bu bog'i men yil boshida, ya'ni mart oyida obrezkasini ko'rsatgan edim. Xudo xolasa, Alloh marhamati bilan biz mana bugun terim jarayoniga keldik va endi olmalarimizni yil davomida bizning konsultatsiya xizmatlarimizdan foydalanib kelgan klientimizni olmalarini ko'rsataman. Jeramin navi 4-yillik hosili, xudo xolasa. Ko'rasizlar mana o'zingizlar. Kattaligi juda katta, xudo xolasa. Eng maydasi ham 65 plus bor. Rangini ko'rsataman hozir mana. Juda ajoyib. Dasturxonda turganda ham juda chiroyli turadi. Qoraligi shunchaki olma biznesi butun dunyo bo'yicha qishloq xo'jaligi sohasidagi eng daromadli bizneslar sinafiga kiradi. Esingizda bo'lsin, olmani har doim shu changi saqlaydi ko'p narsalardan. Ustidagi changi mana. Shu chang o'zini asraydi olmalar. Yil davomida akalarimiz bizani to'liq aytganimizni qilishdi. Ya'ni maslahatlarimizdan foydalanishdi va natijalari xudo xolasa endi daraxtdagilari birinchi terim tugadi, endi keyingi terimga o'tishadi 3-4 kundan keyin. Xudo xolasa natijalarni doimiy ko'rsatib boramiz, nasib qilsa. Ya'ni natija bizning konsultatsiya xizmatlarimizdan to'g'ri foydalanganlar xudo xolasa mana shu natijalarga erishadi deyman. Daraxtdagi holatlari mana. Juda zo'r suvli alomaga yetgan.